Dünyada en meşhur boksing kralı Muhammed Ali'ni alıp görelik. Ne için İslam dinini kabul kılgan? O'zi masihiy bo'lganlar. Yani Nasroniy dinin vakili bo'lganlar. O'sha dinda o'sgan, ulg'aygan, şu din vakili sifatida chempion bo'lgan masalan, dünya miqyosida. Lekin ki İslam'ı kabul qilib yuborgan. Nimaga? Çünkü chempion bo'lgan holatida Amerika'nın bayrog'ini dünya uzra ko'tarib, Amerika'nın shon va shavkatini dünyaga taratib turgan holatida onu qora tanlisan deb bitta oshxonada ovqatlanishga ruxsat berilmagan. Chempion bo'lgan holatida bir oshxonaga kirsa, sen qora tanlisan, bu yerda qora tanlilar ovqatlanishi mumkin emas deb haydagan. Men chempionman desa ham bir chaqaga olmagan. Ana shu narsa unga qattiq ta'sir qilgan. O'zining so'zlarini eshitsanglar aytadi. Nima uchun dedi? Men hayron qolganman bu dinda dedi. Qoralar faqat qoralanadi dedi. İsa Masih dedi, oq tanli dedi. Ha? Farishtalarni doimo oq rang bilan ifoda etadi dedi. Yaxshilikni oq rang bilan ifoda etadi dedi. To'g'rimi? Nurni oq rang bilan ifoda etadi dedi. Yovuzlikni qora rang bilan ifoda etadi. Mahkamaga borsa jinoyatchi qora kursida o'tiradi. Ha, demak qora tanli ham yomon, shaytonni ham qora qilib tasvirlanadi. Nimaga bunaqa deydi? Bunday bo'lishi mumkin emas deydi. Nimaga faqat qoralar, qora narsalar yomonu, faqat oq narsalar yaxshilik timsoli? Demak biz qora tanlilar hammamiz shunaqa yomon odamlarimizmi? Degan fikr o'ta teran fikrlaydigan inson bo'lganligi uchun uni qiynaydi. Natijada bori-bori mu'min musulmonlar bilan hamsuhbat bo'lsa, musulmonchilikda rangni, irqni, millatni, uni moddiy, moliyaviy va hokazo holatlarni hech qanday e'tibor yo'q ekanligini biladi. Islom dinida nima mezon? Mezon taqvo. Inna akramakum indallohi atqakum. Sizlarning Alloh taoloning huzurida eng ikromlilaringiz, eng hurmatlilaringiz, eng taqvodorlaringizdir degan oyat bor bizda. Shuning uchun qoraning qorasi bo'lgan Hazrat Bilal radhiyallohu anhu Ka'baning ustiga chiqib azon aytishga muvaffaq bo'ldilar. Hali vafot etmaslardan turiboq kavushlarining tovushi jannatdan eshitiladigan darajaga bordilar. Mana bu tarixni o'rgangandan keyin Muhammad Ali o'zini Kesis Kley degan nomini olib tashladilarda islomni qabul qilib Muhammad Ali nomi ostida ringga chiqa boshladilar. Va nesini ulardan o'tdi azizlar? Aytinglar chiqaning. Diningdan qaytasan dedi, chempionlikni olib qo'ydi. Kerak emas menga chempionliging dedi. Men dinimni tark etmeyman dedi. Ringga chiqishda man etib qo'ydi, dinni tark etasan dedi, tark etmadi. Men uchun din birinchi o'rinda turadi dedi. Har qancha sinov bo'lsa ko'tardim. Alloh rahmat qilsin, bilasizlar, yaqindagina vafot etdilar. Men uni boksini maqtamoqchi emasman, bokschilar etib mumkin emas, bilaman. Borda ba'zi bir g'alamislar, darrov domla boks maqtadi deyishga o'tadi. İnternette de xudo beradi ular yozib qoladi. Domla boks maqtayapti, uydi bu. Men boks maqtayotganim yo'q. Men Muhammad Ali'ni bir musulmon, İslom dinining vakili sifatida naqadar og'ir mashaqqatli imtihon sinovlardan o'tib, alol oqibat musulmon holida jon taslim qilganligini aytib o'tmoqchiman. Nimaga aytib o'tmoqchiman? Chunki hammamizga ham oson bo'lmaydi. Siz bilan bizni tinchligimiz, xotirjamligimizni ko'rolmaydigan insonlar g'ij-g'ij bo'yotibdi. Shuning uchun biz o'zimizni tinchlik va xotirjamligimizni ta'minlashimiz uchun nimani qurbon qilish, fido qilish kerak bo'lsa, ana shu narsaga tayyor bo'lib olishimiz kerak.